Bugun Moskva shahrida UFC chempioni Xabib Nurmagomedovning otasi Abdulmanap Nurmagomedov 58 yoshida vafot etdi. Bu haqda Checheniston Respublikasi rahbari Ramzan Kadirov Telegram kanalida xabar berdi. Menga bugun Abdulmanap Nurmagomedov bu olamni tark etgani haqida qayg'uli xabar yetib keldi. Butun Checheniston xalqi nomidan Abdulmanap Magomedovich oilasiga chuqur hamdardlik bildiraman, degan Ramzan Kadirov. Eslatib o'tamiz, Abdulmanap Nurmagomedov 25 aprel kuni Maxachkalaning shifoxonalaridan biriga yotqizilgan edi va unda koronavirus infeksiyasi aniqlangan edi. May oyining boshlarida u Moskva shifoxonasiga keltirilib, yuragi operatsiya qilingan edi. Shifokorlar koronavirus infeksiyasini davolashga muvaffaq bo'lishgan. Lekin ushbu infeksiya qoldirgan asoratlar Abdulmanap Nurmagomedovning organizmiga juda qattiq ta'sir qilgan. Abdulmanap Nurmagomedov erkin kurash bo'yicha SSSR sport ustasi bo'lgan. U o'zining murabbiylik davrlarida 18 ta jahon chempionlarini chiqargan.